Oddiy любой joyda ishingiz tushsa nima qilasiz? Birinchi o'sha sohani yaqin tanishingizga chiqasiz. O'zingiz to'g'ri doktorga borsangiz ham doktorlar qaramasligi mumkin. Lekin tanish orqali borsangiz nima bo'ladi? Iliq kutib olinadi, ishingiz bitadi. Bankka boradigan bo'lsangiz ham tanish bankingiz bo'lsa, telefon qilsangiz ishingiz bitadi, to'g'rimi? O'shaning uchun deydi, aloqalarni sizlar passivga emas, aktivga ishlatishga harakat qiling. Biz aloqalarimizdan vaqt unumli foydalanamiz. Biz aloqalarni faqat xarajatlar uchun foydalanar ekanmiz. Aslida aloqalarni biz boy bo'lish uchun ishlatish kerak. Nimaga? To'y qilsak ishlatamiz. Yig'in qilsak ishlatamiz. U nima u? Xarajat. 500 talab, 1000 talab odamni yetamiz, nima qilamiz? Foydalanamiz ular. Hammasini taklifnoma berib chaqirib xarajat qilamiz. Bu passiv. To'g'rimi? Ziyofat qilsak, xarajat qilsak, shuncha odam chaqiramiz. Lekin shuncha odamimiz bo'ladi, bizda ideya bor, g'oya bor, pul yo'q deb yuramiz. Pul yo'q deb yuramiz. Lekin 600 ta, 500 ta odamni 1000 dollardan olganingizda ham qancha pul bo'ladi? 600. Uni hisobga olmaymiz, uni bilmaymiz, uni aktiv sifatida qaramaymiz. Lekin uni agar to'y qilsak, hammasini nomma-nom ro'yxat qilib, nomma-nom nima taklifnoma berib chaqirasizmi? Yo chaqirmaysizmi? Ana shu biznes g'oyalar vaqt bo'lsa, g'oya bo'lsa, aloqalardan prosta foydalanib pul topsa bo'ladi. Chunki pul yo'q degan narsa vabshi sizni bilmaysiz yo'q degan bilan barobar. Pul tiqilayotibdi bozorda. Aloqangiz yaxshi banker bilan aloqangiz bo'lsa, har doim pulingiz sizga do'stim. Har doim ochiq bo'ladi. O'shaning uchun deydi, aloqalarni yaxshilab borish kerak. Chunki men aytaman, meni 8-inchi tanishim Tramp bo'ladi. Chunki men bu odamni taniyman. Sizlarning 9-ingiz Tramp bo'ladi, tushunasizlar? O'shaning uchun 8-inchisi. Trening kirsangiz 8-inchisi. Кто-то знает кого-то, кто-то знает кого-то, кто-то знает кого-то, который тебе нужен деген қойда бор. Тушунасызлар? O'shaning uchun mana shu qoidadan foydalanish kerak. Aloqalarni narxi cheksiz. Tasavvur qiling, hozir prezidentni kuyovsizlar. Nima bo'ladi? Aloqangiz bor. Ancha-muncha joy ochib bo'ladimi? Ancha-muncha sizda yoki hokimni jiyanisiz. Aloqa, bitta kontaktingiz bor, bir dona. Uni siz yo passivga ishlatishingiz mumkin, yo aktivga ishlatishingiz mumkin. Sizga bog'liqda, bunga bog'liq, mana bu. Bilim ko'nikmalaringiz bo'lsa, puliz bo'lsa, pul beradi odamlar. To'g'rimi? Oddiy bilim ko'nikma hech kimda yo'q, bilim ko'nikmalarni olishga harakat qiling. Puliz yo'q, hech qatta yo'q. O'sha bilim ko'nikmalar prosta birovga berib ham nima qilasiz, pul ishlashingiz mumkin. Permanentli pul keladi. O'shaning uchun har doim bilim ko'nikmalarni nima qilish kerak? Umuman puliz yo'q. Aloqalaringiz ham sust, lekin ishonch kreditingiz juda baland. Omonatdorligingiz, to'g'ri so'zligingiz, hech kimni aldamasligingizning o'zi sizni ishonch kreditingizni oshirib qo'yadi. Bir xilla ana shuni o'ziga odamlar ishonadi. Ma deydi, sen chestniysan, senga ishonaman, aldamaysan deb million misol uchun bilimi bor, tajribasi bor odam kelyapti-da, lekin uni ishonch krediti juda past. Bir marta altab qo'ygan, bir marta odamlar biladi. Hamma bir-biri bilan gaplashadi. Lekin bu odam hali bilimi ham yo'q, tajriba ham yo'q, aloqalari ham yo'q, alo deydigan odam yo'q. Bu vaqti bor, ishonch kreditdan to'g'ri foydalanadi. Tushunasizmi? Prosta o'sha to'g'ri odam deb hali tajribangiz yo'q bo'lsa ham omonatdorligingiz o'zi sizga nima pul keltiradi. Endi buni orqali pul topdingizmi? Pul orqali ideyangiz bormi? Albatta, o'sha vaqt evaziga nima pulingizni ko'paytirsangiz bo'ladi. Nimaga? Bilim tajriba olsa bo'ladi, bilim tajriba vaqtlar davomida pulni ko'payishiga sababchi bo'ladi. Ya'ni ko'pchilik bitta unsurdan foydalanadi. Millionerlar beshtasidan barobar foydalanadi. Shuni bilinglar, har doim beshtasidan barobar foydalanishga harakat qilinglar. Barobar oshirishga, barobar foydalanishga, barobar shu narsani olib ketishga harakat qilinglar. Faqat vaqtingiz bu yo'lmi, vaqt bormi, bo'ldi, uje hammasini ola olaman degan uje fikr bo'lsin. Ya'ni menda hozir hech narsa yo'q, men hech narsa qila olmayman, men millioner bo'la olmayman degan narsa bo'ldi, atpaday vaqt bormi, bo'ldi. Qolgan narsani vaqt davomida bo'ldi, ega bo'lishi mumkin. Xuddi yubboy odam ega. U yog'i bilimmi, tajribani, aloqalarni
Bazı paytda bilimlariz katta bo'lsa ham bitta aloqa yetmaydi. Yetmaydi. Shuning uchun aloqalarni networking deydigan narsani o'sha narsa o'tgan gal aytdim, men buni networkingni bahosi katta, milliondan qimmat turadi hozir mana shu yerda o'tirganlar narxi. Puldan qimmat, milliondan qimmat mana shu yerda o'tirgan. Hammani topadigan pulimni hojamlasanglar, mana shu davrani narxi chiqadi.